Jizzax shahri hamda Sharof Rashidov tumanida yashovchi ikki ayolga jinoyat ishi qo'zg'atildi. Boisi ushbu shaxslar bir fuqaroni ishonchiga kirib, tanishlari orqali ishga joylashtirish uchun 6 million so'm pul olgan vaqtida protsessual tartibda ushlangan. Tafsilotlar bilan navbatdagi lavhada tanishasiz. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati jinoyat qidiruv boshqarmasi korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi hamda ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Jizzax viloyati bo'yicha bo'limi xodimlari hamkorligida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbirda Jizzax shahrining Mirzo Ulug'bek hamda Sharof Rashidov tumanining pastki so'loqli mahallalarida yashovchi 2 nafar ayol bir kishidan 6 million so'm olgan vaqtida ushlangan. Ma'lum bo'lishicha ushbu fuqarolar Jizzax temir yo'l vokzalida ishlovchi tanishlari orqali Sharof Rashidov tumani katta qishloq mahallasida istiqomat qiluvchi 38 yoshli fuqaroga erkin yollanuvchi qo'riqlash xizmatiga ishga kiritishni va'da qilishib, undan xizmatlari evaziga 500 AQSh dollari talab qilishgan. Mazkur qonunbuzarlik yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. E'tiborlisi, Jizzax viloyati ko'p tarmoqli tibbiyot markazida hamshira vazifasida ishlagan gumonlanuvchilardan biri muqaddam firibgarlik qilganligi uchun sudlangan. O'zgalar ishonchini suiiste'mol qilib, mo'may pul topishni maqsad qilgan qonun buzarlar qilmishi uchun javob berishlariga to'g'ri keladi.